Assalomu alaykum, O'zbekiston tarix telekanalining aziz muxlislari, sayohatnoma ko'rsatuvimiz yana sizlar bilan va bu gal ham biz Olmazor tumanida joylashgan Shon Sharaf muzeyi haqida suhbatlashamiz va bugungi sayohat markazimiz 5-chi bo'lim hisoblanadi. Aynan bu bo'limda urush vaqtidagi madaniyat, san'at, tibbiyot haqida suhbatlashamiz. Yana bizga yordam beradilar muzeyning ilmiy xodimi Nazarboyev Odamboy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat. Biz o'tgan safar aynan 4-chi bo'limda yakun yasagan edik va biroz qismi qolgan edi. Bugun shu bo'limni to'ldirib, keyin 5-chi bo'limga o'tamiz. Albatta. Biz bu bo'limni yorish davomida 2-chi jahon urushida ayollarning front ortidagi mehnat, jasorati va ularni g'alabaga qo'shgan ulkan hissasi va qishloqdagi safarbarlik shu haqida gaplashamiz. Demak, urush vaqtida front ortida ham juda ko'plab ishlar olib borilgan. Misol uchun urushga turli xil oziq-ovqat mahsulotlari, kiyim-kechak yetkazish uchun ko'proq ayollarning kuchi kerak bo'lgan, chunki negaki erkaklar urushda bo'lgani uchun ayollar front ortiga, urushga mana shunaqa mahsulot, kiyim-kechaklarni jo'natib turishgan va ular haqida mana bu yerda biroz ma'lumotlar berilgan. Shularga to'xtalib o'tsangiz. Xo'p. Demak, umumiy hisobda 2-chi jahon urushida bizni 6,5 millionlik aholimizdan qariyb 2 millionga yaqin urushga safarbar etilgan. Biz bu haqida oldingi ko'rsatuvlarimizda ham batafsil to'xtalgan edik. Uni ahamiyati nimadan iborat? Chunki bu degani sanoatda, qishloq xo'jaligida ishchilarga bo'lgan talabni oshirib yuboradi. Chunki mehnatga yaroqli erkaklarning hammasi urushga safarbar qilingan deyarli. Va u o'z navbatida qariyalar, ayollar, xususan bolalarni ham 16 yoshdan boshlab front orti mehnatlariga majburiy safarbar qilishga undaydi. Chunki urushning dastlabki qismida natsistlar Germaniyasi juda katta kuch bilan oldinga tashlangani uchun katta mag'lubiyatlarga uchrashiga bir baqiya qolgan. Bu esa o'ziga xos tezlik bilan qurol-aslaha, oziq-ovqat, shu narsalarni frontga tashib keltirishga majbur qilgan. Va natijada juda katta safarbarlik ishlab chiqiladi. Bu degani endi erkaklar yo'q. Asosiy pozitsiya ayollar, bolalar va qariyalar mehnatidan foydalanish. Oddiy bir statistikani keltirib o'tishimiz mumkin. Isbot tariqasida 1941-yilda sanoatda ayollar mehnati 45% tashkil qilgan bo'lsa, bu ko'rsatkich 1943-yil oxiriga borib qariyb 65%ga o'sadi. Va 64 ming nafar ayollar endi kolxoz, brigada raislari, fermer xo'jalik raislari lavozimida faoliyat ko'rsata boshlaydi. Va shuni ham aytishimiz mumkinki, hattoki urushni dastlabki safarbarlik davrida shunaqa ma'lumotga ko'zim tushib qoldi. Misol 32 ming ariza topshirilgan deymiz jangga borish uchun. Hatto o'shanda ham 3,5 mingta ayol jangga borishga ham ariza tashlagan ekan. Demak, jangga borish uchun. Xo'p, endi bu yerda batafsil to'xtaladigan bo'lsak, bizni urush davrida jasorat ko'rsatgan ayollarimiz juda ko'pchiligi tashkil qiladi. Biz bularni demak, ko'rsata olamiz. Oppog'oy Rustamova, mashhur traktorist ayol bo'lgan, urush davrida traktorni mohirlik bilan boshqargani va dalada paxta yig'im-terimlarida juda katta faoliyat olib borgan bu insonni mehnatlari juda katta bo'lgan. Keyin yuqorida juda ko'p marotaba ta'kidlaganmiz Bashorat Mirboboyeva. Bu inson o'zbek ayollar ichidan chiqqan birinchi mashinist, ya'ni poyezd haydovchisi. 1941-yil 29-dekabrda O'zbekiston kompartiyasi raisi Yo'ldosh Oxunboboyev bilan birgalikda 29 ta vagon meva-cheva, oziq-ovqat, qurol-yarog'lar ortilgan poyezdni shaxsan o'zlari boshqarib Moskva mudofaa chizig'iga eltadilar. Buni xavfliligi shundan iborat ediki, yuqoridan tinimsiz aviabombalar orqali dushman harbiylari hujum qilib turishiga qaramasdan, qo'rqmasdan poyezdni haydab borganlar va juda katta oziq-ovqat olib borganlar. Va bu askarlarga o'ziga xos ruhiy madad bergan, chunki oziq-ovqat, ko'tarinki ruh va hatto askarlarning ruhiyatini ko'tarish uchun birgalikda Yo'ldosh Oxunboboyev bilan birgalikda bayramni frontda kutib oladilar. Tasavvur qiling, jangovda bayram nishonlanadi Moskva mudofaasida. Keyin yana aytishimiz mumkin mashhur ayollarimizdan Malikova. Bu inson Xosiyat Malikova deyishadi, Xidira Malikova deyishadi. O'sha davrdagi ma'lumotlarda o'z mehnat rejimini qariyb 200-300 barobar oshirib bajargan. Misol uchun bir korxonada bular detal yonuvchi
bu vazifasini bajargan. Ko'rsatganlar. Va masalan uchun bir kunda 100 ta buyum ishlab chiqarish kerak bo'lgan bo'lsa, maxsus anjomlar ishlab chiqargan bo'lsa, bu inson 200 ta 300 ta qilib bajargan o'sha planni. Yana aytishimiz mumkinki, maxsus zavodlarda samolyotlar yig'uvda ham ishtirok etgan mashhur mehnatkash ayolimiz Aliyeva ustida dedilar. Bu misol uchun samolyotni qanotlarini maxsus qismlarga biriktirilayotgan ish jarayonidagi fotosuratini ko'rishimiz mumkin. Tasavvur qiling, bu og'ir ishlarni deyarli erkaklar bajargan, lekin 2. jahon urushida biz ayollarimiz o'ziga xos matonat, erkaklarga xos jasorat ko'rsatib, ayol bo'lishiga qaramasdan juda katta hissalarini qo'shishgan. Va biz bu yerda yana ko'rishimiz mumkin, urush davrida frontga safarbar etilgan oziq-ovqat, kiyim-kechak, yaxlit qilib aytganda O'zbekistonni front ortidagi mehnati. To'g'ri, g'alabada muhim misol jangchilarni jang qilishi g'alabani ta'minlashi mumkin, lekin o'sha jangchini, jangovar ruhini, uni kayfiyatini oshirib beradigan narsa bu uning uchun sifatli qurol, yaroq oziq-ovqat va ruhiy madad. Xo'p, endi bu yerda ko'radigan bo'lsak, selektor ishlab chiqarish korxonasini zamonaviy ko'rinishini maket sifatida aks ettirganmiz. Bu yerda misol uchun selektor ishlab chiqaradigan asosiy generatorlar, keyin sovutish uchun o'sha mashhur Andijanka nasosini ko'rishimiz mumkin. Keyin moddalarni sintez qiladigan dastgohlarni ko'rishimiz mumkin. Yana urush davrida shuni aytishimiz mumkinki, bizda tovokkon metallurgiya sanoati yuzaga keldi desak bo'ladi. Chunki urushdan oldin bu atigi sanoatni 3-4% tashkil qilgan og'ir sanoat korxonalari, lekin urushda o'sha yoqilg'iga, neftga yoki bo'lmasa gazga va qolaversa bu yerda ishlatilgan korxonalarning hammasi ko'mir bilan ishlagan deyarli. O'sha issiqlik ajratib chiqarish uchun ko'mir sanoati yuzaga keldi. Keyin og'ir metallurgiya sanoati yuzaga keldi va 1945-yillarga borib O'zbekistonda sanoatni ulushi 47% tashkil qildi. Urushdan oldin atigi 3.4% bo'lgan. Va yangi sanoat shaharlari Angren, Bektemir, Bo'ka shaharlariga asos solindi. Bu yerda o'sha selektor ishlab chiqaradigan zavodni ikkinchi qismini, uskunalarni ikkinchi qismini joylashtirganmiz, chunki bu juda katta obyekt, sanoat korxonasi bo'lgani uchun ikkita ekspozitsiyada jamlaganmiz buni maket ko'rinishida. Shuning uchun bu yerda elektr sanoatini ham biz aytishimiz mumkin, chunki O'zbekistonga juda tezlik bilan, jadallik bilan korxonalar ko'chirib keltirilgandan keyin O'zbekistonda elektr energiyasiga bo'lgan talab ham oshadi. Shuning uchun O'zbekistonda misol uchun o'sha mashhur Farhod GES yoki Tovoqsoy 1, Tovoqsoy 2, Bo'zsuv GES'lari quriladi. O'zbekistonda yangi sanoat, elektr sanoati ham vujudga keladi. Bir so'z bilan aytganda, to'g'ri, biz frontda juda katta yo'qotishlarga duch keldik, lekin O'zbekiston sanoatida o'sish bo'ldi. Urushga moslab bo'lsa-da, bizda yangi sanoat sohalari vujudga keldi. Demak, keyingi bo'limda mana bu yerda chiroyli arka qilib qo'yilgan. Mana shu arkadan keyin bu yoqda o'sha urush davrida madaniyat, san'at, tibbiyot qanaqa rivojlanganligi, umuman o'sha paytdagi tibbiyot, madaniyat, san'at qanaqa bo'lgan haqida keyin ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Demak, bu arkadan o'tamiz. Keling. Rahmat. Demak, bu yerda harbiy gospitallardagi holat muxtasarlanib berilgan urush davridagi. Albatta. Demak, O'zbekistonda urush davrida 129 ta gospitallar tashkil etilgan. U yerga salkam 500,000 yaqin yarador askarlar keltirib davolanilgan. Bu yerda biz o'sha davrdagi eko gospitallarni jonli muhitini yaratishga harakat qilganmiz. Misol uchun jarrohlik stoli, o'sha davrdagi havo balonlari va elektr uskunalarni ko'rishingiz mumkin. Deyarli bu yerda yarador askarlarni davolash uchun hamma sharoitlar bor. Yana navbatdagi manekenimizda tasvirlangan bu yerda yarador askarga va muolaja ko'rsatayotgan hamshirani ko'rishingiz mumkin ekspozitsiyada. Demak, O'zbekistonda 129 ta eko gospital tashkil qilingan. Bularni ko'pchiligi Toshkent, Buxoro shaharlarida joylashgan. Bu ekspozitsiyamizda biz Toshkent shahridagi 340-chi harbiy gospitalni, ya'ni askarlarni davolaydigan shifoxonani tasvirlaganmiz. Yana o'sha davrdagi tibbiyot uskunalarini ham joylashtirganmiz. Rentgen apparati, bu o'zi asli Germaniyada ishlab chiqarilgan, o'sha davrdagi birinchi avlod rentgen apparati desak bo'ladi. Ya'ni
ish ustidagi vrach faoliyati tasvirlangan bu yerda. Yaradorlarni qabul qilib olish, ularni hisobini yuritish, kasalliklar bilan shug'ullanish. Yaradorlar yoki umuman kasallikdan shikoyati bo'lganlar o'tirgan va murojaat qilgan. Xuddi shunaqa bo'lgan o'sha davr muhiti. Endi jonli raqamlarda aks ettirilgan o'sha davrdagi faoliyati, demak, ekogospitallar 129 ta, 485 mingdan ziyod yaradorlar, 470 ming nafari tuzalib chiqqan. 97% qarib 2 mingdan ziyodroq askar halok bo'lgan. Bu degani 3% halok bo'lgan. Yana ko'zga ko'rinadigan ma'lumot shundan iboratki, urush davrida oziq-ovqat yetishmovchiligiga qaramasdan 18482 nafar donorimiz 13 ming litr qon topshirgan askarlar uchun. Siz misol uchun aytishingiz mumkin, urushga san'at va madaniyatda kino san'atining nima aloqasi bor deyishingiz mumkin, lekin albatta bu sohalar o'ziga xos ahamiyat kasb etgan, chunki askarlarni jangovar ruhini ko'tarishda so'z san'ati, adabiyot, musiqa, kino san'ati kerak bo'lgan. Misol uchun 30-chi yillar boshini esga oladigan bo'lsak, Stalin o'sha davrda millilikni yoqlab chiqqan, har bir millat ziyolilarini yo'q qilib tashlagan 15 ta respublika miqyosida. Lekin endi urush davriga kelib, nima uchun bu narsalar kerak bo'ldi desangiz, endi unga g'alaba kerak edi, askarlarni jangovar ruhini ko'tarish kerak. Shuning uchun qisman bo'lsa-da ko'ndi har bitta davlatga o'zini milliyligini tiklash uchun. Misol uchun, shuning uchun biz urush davridamiz, Maqsud Shayxzoda mashhur shoirimiz, Ozarbayjonda tug'ilib, O'zbekistonda ijod qilgan shoirimiz Jaloliddin Manguberdi pyesasini yaratdi. Ya'ni biz ulug' ajdodimizni nomi vaqtincha bo'lsa ham tiklandi. Ya'ni askarlarga jangovar ruh kerak. Yoki bo'lmasa Hamid Olimjon bilan Nikolay Pogodin boshchiligida O'zbekiston qilichi nomli o'ziga xos musiqali drama tashkil etildi. Va o'sha paytdagi biz yengamiz degan almanaqlar yoki bosqinchilarga qaqshatqich zarba nomli o'ziga xos shiorlar urush davrini muhim voqea hodisasiga aylandi. Biz urush davridagi musiqa asboblariga ko'zingiz tushishi mumkin. Bu yerda jamlaganmiz. Musiqa ham o'ziga xos rolni, demak, o'ziga xos rolni bajargan. Bu yerda o'sha hattoki urush davrida chop etilgan jurnallar ham bor ekan. Mana 30 yilligi deb chiqqan, mana 43 yilda 42, to'g'rimi? Ha, shunaqa. 45. Misol uchun mashhur artistlarimiz Tamara xonim, Abror Hidoyatov va boshqalar jangohlarga borib qariyb 10 mingdan ziyod konsertlar uyushtirilgan. Maqsad askarlarni jangovar ruhini ko'tarish, ularda vatanparvarlik tuyg'usini uyg'otish, dushmanga zarba berish uchun bor kuchlarini safarbar etishlariga undash bo'lgan. Keyin misol uchun haykaltaroshlik nimasiga to'xtaladigan bo'lsak, sohasiga bu o'ziga xos rivoj topgan. Bu yerda biz asosan bir mustaqillikdan keyin mustaqillikdan keyingi davrni, misol uchun urushdagi g'alabani aks ettiradigan haykallarni joylaganmiz. Har yili O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi huzuridagi bizni majmuamiz Shon-sharaf muzeyida urushdagi g'alabaga bag'ishlab haykaltaroshlik, rassomlik yo'nalishlarida urush mavzusidagi asarlar tanlov o'tkaziladi. Bu yerda Gran-pri yutgan asarlarni ko'rishingiz mumkin. Misol uchun Oq va qora kunlar, urushni o'ziga xos dahshati va yo'qotishlar tasvirlanadi. Oq kunlar deganda tinchlik, farovonlik aks ettiriladi. Bu asar juda chuqur ma'noga ega. Qolaversa, xaloskor askar, misol uchun har bitta vatandoshimiz bu xaloskor askar, chunki tinchlikni ta'minlaydi, o'z oilasini tinchligini o'ylab, vatanini tinchligini o'ylab qo'liga qurol olib jangga ketgan. Yoki bo'lmasa frontga kuzatish. Misol ona izor o'zini o'g'lini bilib turib tikka o'limga yuboryapti. Keyin o'zbek ayolini matonat madhiyasi bo'lgan inson Zulfiya Zakirova 5 ta o'g'lini frontga jo'natib, aqalli birortasi ham qaytib kelmagan bu inson. Umr bo'yi qoraxat kelgan bo'lsa-da o'g'illarini qaytib kelishiga umid bilan yashaganlar. Yana bitta soha bu albatta matbuot.
sohasi hisoblanadi. Matbuot yo'nalishida ham harbiy muxbirlarimiz juda samarali faoliyat yuritishgan. Urush davrida 13 ta front, 3 ta diviziya gazetalari, misol uchun Qizil askar, Qizil armiya, Qizil askar haqiqati kabi bir qancha harbiy nashrlar chop etilgan. Xususan Mirzakalon Ismoiliy harbiy muxbir sifatida ham jangchi sifatida o'zlari ishtirok etganlar, qariyb 3 mingga yaqin harbiy muxbirlar urush davrini qonli kurashlar, qonli janglar bo'lishiga qaramasdan qaynoq yoritib borishgan. Demak, o'sha paytda gazetalar qolipda nashr qilgan shekilli, mana u yerda tepadagi suratda o'sha qolip ishlayotgan jarayonlari ko'rsatilganda, shu qolipdan keyin qog'ozga ko'chirilgan. Albatta, bosma tariqasida nima qilingan? Endi dastlab kirib kelishi bu tosh bosma bilan bog'liq. Biz sal ortga qaytadigan bo'lsak, birinchi tosh bosmani sobiq Xiva xoni Muhammad Rahimxon Bahodir xonsan tashkil ettirganlar 19-chi asrda. Endi o'sha davrdagi tosh bosma usuli bo'lgan, keyinchalik bu bosma nimasiga o'tgan? Endi keyinchalik o'sha paytdagi uskunalar takomillashgan va bosma usulida nashr etilgan. Tushunarli. Demak, aynan bu yerda harbiy tayyorgarlik jarayonlari ko'rsatilgan va maxsus mana shu yerda o'qitilgan. Ha, albatta, harbiy tayyorgarlik jarayonini aks ettirganmiz ushbu ekspozitsiyamizda. Urush davrida O'zbekistonda 565 mingdan ziyod askarlar tayyorlab, qisqa muddatda 2-3 oy ichida, misol uchun pulemyotchi, mergan, tankist va boshqa harbiy yo'nalishlarda tayyorgarlikdan o'tib frontga jo'nagan. Bu yerda biz misol uchun jangovar sxemalar darsini ko'rishimiz mumkin, ya'ni batalyon nastupleniya deydi, hujum batalyonini ko'rishimiz mumkin va albatta o'sha mashhur T-34 tankini, dvigatelini joylashtirganmiz, ya'ni mexanizmi. Albatta, bu o'sha mashhur T-34 tankini motori desak ham bo'ladi, dvigateli, ya'ni bu yerda yarim joy olgan, ya'ni ichki tuzilishlari ko'rishimiz mumkin va o'sha davrda ishlatilgan pistolet, pulemyotlar, Shpagin, Sudayev va bir qanchalari mashhur T-34 tankini jangovar qobiliyat haqidagi ma'lumotlarni va artilleriyalarni ko'rishimiz mumkin. Namunalar keltirilgan. Va albatta, shu o'rinda ma'lumot o'rinda aytishimiz mumkinki, 80 dan ziyod harbiy tayyorgarlik kurslari tashkil etilgan. Ularni 60 dan ziyodi Toshkentda, 15 tasi Buxoroda va 10 dan ortig'i yana Kogonda, yangi Buxoro qismida tashkil etilgan. Bundan maqsad qisqa muddat ichida tayyorgarlik ko'rish. Qisqa muddat ichida katta harbiy mahoratga ega bo'lgan askarlarni tayyorlab frontga jo'natish bo'lgan. Va biz navbatdagi manekenimizda misol uchun tankchi aks ettirganmiz. Bu tankist deb ataladi, ya'ni tank qo'shinlari xizmatchisi. Bu yerga asosan baquvvat odamlar saylab olingan, tez harakat qila oladigan, ekipajida 5 ta kishi iborat bo'lgan. Misol uchun tanklar jangi sovet armiyasini g'alabasini ta'minlash omillaridan bittasi bo'lgan va aynan tankchilarni mahorati bunda katta ahamiyat kasb etgan. Va ekspozitsiyamizni navbatdagi qismida biz Nyurnberg sud jarayonlarini ko'rishimiz mumkin. Sud jarayoni? Nyurnberg sud jarayoni albatta 1945-yil 8-chi maydan 9-chi mayga o'tar kechasi nemis fashistlar Germaniyasi taslim bo'lganligi haqidagi aktni imzolaydi va birinchi marta jahon tarixida xalqaro miqyosida fashist gazandalarni, jinoyatchilarni jazolash uchun Germaniyaning Nyurnberg shahrida 1945-yil yozidan 46-yil 1 oktyabrgacha bo'lgan 1 yildan ziyodroq muddat mobaynida sud jarayoni bo'lib o'tadi. Nega aynan Nyurnberg tanlanganligini sababi aynan fashistlar Germaniyasini harakatlantiruvchi kuchi, ko'plab tashkilotlari va a'zolari Nyurnberg shahrida juda faol bo'lgan. Aynan Nyurnberg saylangan. Bu yerda biz mashhur nemis marshali, ya'ni Field Marshal deb aytadi ular, Keitelni suddagi nutqini ko'rishimiz mumkin. Bulardan jami 7 nafar kishiga uzoq muddatli qamoq jazosi, 5 nafariga esa osib o'ldirish hukmi o'qildi. Va o'sha
nemislarni SS qo'riqlash qo'shinlari, Gestapo, maxfiy politsiya, har bitta harbiy tuzilmalari bu insoniyatni o'limiga sababchi bo'ladigan eng ashaddiy jinoyatchi unsurlar deb topildi. Va bu yerda 2-jahon urush qatnashchisini suhbati yosh avlodlar bilan urushdagi xotiralarni bo'lishyaptilar. Bu yerdagi tarixiy g'alabadan o'ziga xos bitta epizod keltirilgan, ya'niki 1945-yil 9-mayda natsistlar Germaniyasini to'liq taslim bo'lganligi haqidagi g'alaba kapitulyatsiya aktini imzolanishi. Bu yerda ikkita mashhur general o'rtasida imzolangan va ya'ni guvohlar, a'zo vakillar ham qatnashgan. Asosiy imzoluvchilar bular feldmarshal Keitel va ko'rib turganimiz Konstantin Georgiy Jukov sovet nomidan va unga guvohlar sifatida Britaniya dengiz kuchlari admirali Tedder, Amerikadan Spats, Fransiyadan Gelater de Tassini imzolashgan, ya'ni 5 ta general akti desak ham bo'ladi. Tushunarli. Bu bo'limimiz urush nomi uchun jahonda deb nomlanadi. Bunday deyilishiga sabab 2-jahon urushini insoniyat boshiga, xususan o'zbek xalqi boshiga keltirgan ulkan azob uqubatlari, yo'qotishlarini biz mana shu doska orqali sizga ko'rsatib berishimiz mumkin. Masalan, uchun urushda qatnashganlar qariyb 2 millionga yaqin, 1 million fuqaromiz urushdan qaytgan. Halok bo'lganlar salkam 1 millionga yaqin, 870 mingdan ziyod. Yaralangan, kasalligi tufayli nogiron bo'lganlar esa 870 mingdan ortgan ekan. Eng yomoni, men boya o'qib chiqqanimda shu ma'lumotlarni. Dushman qo'liga asir tushganlar 150 mingdan ortiq ekan. Undan tashqari, yaroqlilar 183 mingda, taqdiri noma'lum bo'lganlar 158 mingdan oshadi. Ya'ni qaysidir ma'noda dushman qo'liga tushgan yo asir tushgan yo konslagerlarga tushganlar. Albatta, bu degani urushdan so'ng bizni o'zbek xalqini birorta oilasi yo'qki, urushda o'z dilbandini, o'z akasini, singlisini, otasini yo'qotmagan yoki o'sha urushni qora nafasi kirib bormagan birorta oilani topish qiyin. Keyin biz to'xtalib o'tadigan yana bir narsa bu Toshkent kuranti deb nomlanadi. O'sha mashhur Amir Temur xiyobonida joylashgan va Amir Temur xiyobonni tarkibiy qismlaridan bittasi bo'lgan Toshkent kurantini ko'rishimiz mumkin. Toshkent kurantini qurilish tarixi quyidagicha bo'lgan. Kelib chiqishi yahudiy millatiga mansub bo'lgan O'zbekiston fuqarosi Eisenstein Belorussiya fronti askari bo'lgan, jangchisi bo'lgan. Ular o'zlari bilan birgalikda Berlindagi kurantdan soat mexanizmini o'zlari bilan birga olib kelganlar va Eisenstein, Solixov va boshqa o'zining do'stlari bilan birgalikda Toshkent ijroiya qo'mitasi o'sha paytda xuddi hozirgi kundagi joylashgan o'rnida kurant qurilishiga ruxsat berishgan va mustaqillik davrida kurant uni yoniga yana bitta kurant qurilgan, ramziy ma'noda hozirda bu inshoot Toshkent shahrini ramzi hisoblanadi. Va shu o'rinda G'alaba bog'imiz ochilgandan keyin urushga taalluqli bo'lgan siyosiy va statistik adabiyotlar va esdalik kitoblar o'rin olgan, xususan keyin prezidentimizning qarorlari bilan urush qatnashchilariga o'ziga xos misol uchun 75 yillik orden ta'sis etilgan, g'alabaning 75 yilligi munosabati bilan aynan bizning muzeyimiz ham 2020-yil 9-mayda o'zining ish faoliyatini boshlagan. 19 misol uchun 20-yilda general Sobir Rahimov statuetkasi, 21-yilda Mangu jasorat, 22-yilda yangi O'zbekiston ko'rinishidagi urush faxriylariga esdalik sovg'asi, ya'ni o'sha urushdagi xizmatlari uchun ham moddiy ham ma'nan sovg'alar taqdim etilgan va statuetkalar yaratilgan. Mangu jasorat degan aynan mana shu yerda ko'rgan haykal G'alaba muzeyining chiqishida ham joylashgan, ya'ni tepa qismida, Shon Sharaf muzeyining tepa yuqori qismida o'z aksini topgan. Shu bilan birgalikda aynan 6-chi bo'lim ko'plab kitoblar, ma'lumotlarga ega bo'lim hisoblanadi va biz ya'ni oxiriga yetib keldik. Va demak, oxirida muzeyning oxirida mana shu ona bola timsolini ko'rishimiz mumkin. Bu ona bola timsoli nima uchun tushirilgan? Xo'p, bu yerda mashhur o'zbekistonlik
jangchimiz Samarqand viloyatida tug'ilgan Qudrat Suyunovni ko'rishimiz mumkin. Uni onalari Sharofat aya o'g'lini frontga kuzatmoqdilar. Bu inson o'ziga xos katta jasorat ko'rsatgan va qahramonlarcha halok bo'lgan. Dnepr daryosini kechib o'tish 1943-yil 26-avgustdan 1-dekabrgacha bo'lgan janglarda, ya'ni Dnepr jangida, jahannam ustidagi jang deb yuritiladi bu. O'z batalyonini qutqarib qolish uchun o'z hayotini xavf ostiga qo'yib, butun brigadasini daryoni kechib o'tishini ta'minlaganlar. Aslida bu inson uyida bitta o'g'il bo'lgan, bitta o'g'ilni urushga borishi majburiy bo'lmagan. Ha, shunaqa bo'lgan. Lekin bular ona vatanimizni himoya qilish uchun, dushmanlarga qarshi kurashish uchun o'zi ixtiyori bilan jangga jo'naganlar. 41-yilda, 42-yilda yaralanib qaytib keladilar. Tuzalgandan keyin yana qaytib ketadilar. Bu inson Dnepr daryosini kechib o'tish paytida dushman ambrazurasini, ya'ni o't ochish nuqtasini o'zini ko'ksi bilan to'sgan va safdoshlarini hayotini asrab qolganlar. Va bu jasorati uchun 1943-yilda Sovet Ittifoqi qahramoni mukofoti bilan taqdirlanadilar. Shu o'rinda bir ma'lumotni aytib o'tish kerak. Ushbu muzeyda 20 mingdan ortiq eksponatlar bor va sizlarga sayohatnomaning 3-ta 4-ta soni davomida Shon-sharaf muzey haqida qiziqarli ma'lumotlar va bo'limlar haqida ma'lumot berib o'tdik va bu uchun biz aynan Shon-sharaf muzeyiga va shu yerning xodimi Nazarboyev Odamboyga rahmat aytamiz. Sizga ham katta rahmat. Shu o'rinda biz yurtdoshlarimizni O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini aynan bizning muzeyimizga taklif qilib qolamiz. Muzeyimiz bu yosh tashkilot hisoblanadi. 4 yil davomida biz qariyb 2,5 milliondan ortiq sayyohlarni aynan o'zimizning muzeyimizda mehmon qildik va kelgusida biz sayyohlarimizni va vatandoshlarimizni muzeyimizda kutib qolamiz va shuni xohlardikki, bunaqangi bizning millatimizni boshiga kulfat soladigan urushlar aslo bo'lmasin. Demak, siz aynan bu muzeyga kelsangiz, 2-chi jahon urushi voqea hodisa tafsilotlari haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Maslahat berar edim, bu muzeyga bo'sh vaqtingiz bo'lganda kelishingizni va muzey har doim ishlaydi.